Juda ham suyak katta qo'chqor akalar. Endi urug'likka qo'shgan akalar, mana shu qo'chqorlar endi aytmasa, bu charchog'ini chiqarib, bosh og'riqqa dori deydi-yu. mana bunday tushganimizda endi mana kassiyat ko'ring aka, kassiyat. Baquvvatligini. Rangiga o'xshar ekan mana qarang. Rangi o'xshamaydi o'zi arashan qo'zi. Bo'ldi, qo'shqor. Ikkovini alohida aytaymi ya narxi? Mana akalar. Hurmatli tomoshabinlar, mana akalar. Davolaydigan qo'ylar deb qo'yamiz akalar. Xudo xolasa qo'chqorda akalar zo'ridan ishqibozchilikka boqaman degan akalarimiz uchun bugungi akalar faqatgina noyob qo'ylarimiz chiqadi akalar. Videoda o'tkazmasdan e'tibor bilan oxirigacha ko'ring akalar. Bugungi boshlangan kun barchangizga xayrli bo'lsin akalar. Assalomu alaykum hurmatli Chorva bozor YouTube kanali qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan birodarlar, aka-ukalar, chorva ishqibozlari. Bugun Xudo xolasa haftaning chorshanba kuni 28-yanvar 2026-yil erta tongdan Xudo xolasa biz bugun Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Ya'ni Muhirdon akamizni qo'ralariga kelganmiz akalar. O'tgan safargi video syomkamizda juda ko'pchilik obunachilarimiz ko'k qo'ydi akalar. O'sha zotga arashan qo'y chiqargandek, shuni so'rashganda akalar. Bugungi ham mana noyoblarni akalar. Xudo xolasa bir kishi olib qo'yadigan qilib narxlarni chiroyli qo'yib beramiz. Muhirdon akamizdan keling yaxshi ma'lumotlarni birgalikda chiroyli qilib beramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Yaxshimiz. O'zi yaxshimi? Rahmat. Obunachilar assalomu alaykum. Charchamay turibsizlarmi? Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa partiya qilib chiqarib beramiz Alisher. Dekorativni deydi-yu. Qo'ylarning ham ashnaqalari bo'ladi. Qo'y yaxshisi aka. Xudo xolasa mana akalar obunachilaringiz yoqadi. Rangi ham mana shu qordi rangidagi oppoqlaridan akalar. Xudo xolasa ishqibozi bo'lsa, ko'p emas akalar. Partiya sizga yaxshi qo'zlar chiqazib beramiz. Oxirigacha e'tibor bilan ko'ring. Mana bu qo'zlar keladigan bo'lsa akalar, oyoq qo'llariga, dumbar azizlariga, rangiga e'tibor bering akalar qo'ydi. Xudo xolasa o'rnaka yaxshisidan ko'p qo'yibsiz aka. Xudo xolasa Alisher shoshilmay ko'rib tursin. Qirg'izistonda qo'chqorlari ham bor. Keyin sovliq qo'zlar va urg'ochi to'xli sovliqlar. Keyin urug'likka arashan qo'chqorimiz bor. Shoshmay ko'rib turishsa, hammasini chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz. Hop, ko'kidan ham bor ekan, ha? Ko'kidan ham bor. O'tgan safar ash ko'kka lopmas bir 50 tacha odam telefon qildi. Endi uni tushga bitta akamizga sotib qo'yganimizdan keyin ko'pchilik so'radi. Xudo xolasa bugun telefon qilsa, ularga ham qilib beramiz. Mana bu qo'zini akalar kallasi qora, oyog'ini 3 qora, 5 qashqa deb qo'yamiz akalar. O'sha 5 qashqasidan ekanda akalar. Qolganlari ham akalar mana hammasi oqdan bitta mana bodamgul sifati bor. Necha oylik qo'zi mana shu qo'zlar? Bular 10 oylik plus minus. 10 oylik atrofida. Bular kelajagi zo'r-a ko'chatiga. Xudo xolasa, yo zot yaxshi qo'ylar. Kelajagi zo'r, yeb ichishlari sog'lomligi zo'r, garantiyalarni beramiz. Bo'ylari necha chiqadi aka? Bo'ylari 80-85. 80 dan 85 gacha. Holati zo'r qo'zilar. Akalar realni aytiladi narx bo'ybaslarni ham, chunki akalar 85 keladigani ham bor akalar. 80 dan yuqoriga hisoblanib chiqarib olasizlar akalar. Shunaqa 80 plus minusga olishsa ham mayli, biz rozi, lekin 85 lar ham bor. Burni oqqani akalar yoki nosog'lom, oyog'ida defekti bor yo'q. Birinchi o'rinda akalar qo'ydi. Gazi uzun, oyoq qo'llar va kattalarga e'tibor bering akalar. Oyoqlari hammasiniki iligi baquvvat akalar. Suyakli variant. O'rnaga qancha deymiz bu narxini? Bularda endi Xudo xolasa bitta obunachiga niyat qilib turibmiz. 5 tasini bir kishi olsa maza qiladi. Alisher bu charchog'ini chiqarib, bosh og'riqqa dori deydi-yu. Tirim bo'laganda. Charchab kelib turib, uni tepasiga kelishsa, Xudo xolasa maza qilishadi. Hop, Muhirdon aka, bo'ldi narxini kelishtiring. Narxini endi qo'yim zo'r 6 million deyman-da, nima deyman? Bo'ldi, yashang, o'tamizmi endi? Ana. Yo, endi unaqa baland narx qo'ymaydi, chiroyli qilib beramiz. 5 tasini olishsa. Qancha 5 tasi? Realni narx. Havo sal sovuqroq, videoni cho'zmaylik, tas-tas aytaveraymi? Bo'ladigan narxi 5 million 500 mingdan ketaveradi. 5,5 million so'mdan. Bir joyga bo'lsa, 5 tasini olishsa 5 million 500 mingdan ketaveradi. Telefon qilsa o'tmas kelishamizmi aka? Endi o'z 5 million 500 mingdan sotishimiz kerak-ku, endi biz aytganimiz bo'lmaydi. Telefon qilsa xayri bormaydi, xayrini qilib beriladi aka. Ishqiboz bo'lsa, iloji bo'lsa buzmasdan oling aka. Qo'y bilan qo'ydi farqi bor lekin. Alisher agar donaga tanlab olishsa 200 ming plyusiga tanlab olishaveradi. Endi iloji boricha akalar buzmasdan bir joyga olishlarini tavsiya qilaman akalar qo'ylarni. 5 tasini olishsa, Xudo xolasa keyin aytib qo'yishadi rahmatini. Bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, narx va sifat to'g'ri kelgan masalaga hech qo'rasizlar akalar. Hop, biz bo'lmasam keyingi partiyalarimizni siz bilan ko'ramiz akalar. Videoda o'tkazmasdan oxirigacha erinmasdan ko'rib turing akalar. Mana qo'sh. Hurmatli tomoshabinlar, mana keyingi partiyamizga Qirg'izistonda qo'zi qo'chqorlaridan akalar. O'sha o'zi ham, bu ham kamgina akalar, 6 dona soni ham ko'p emas. Xudo xolasa, ko'chati zo'r buni ham. Buni boqqan odam, effektini bilgan odam juda yaxshi biladi akalar. Shu yilgi 2025-yilda mana bu sariq qo'yli rang akalar, realni aytamiz, juda ham brend rang bo'ldi akalar. To'g'risini aytganda, bu qora qo'ylarga nisbatan ham akalar talabgirroq
Rang bo'lib qoldi mana bu sariq qo'ylar. Endi narxini xudo xolasa buni kelishtirib, yo'lida qilib qo'yamiz akalar lekin, ha? Hoji aka? Alisher yo'lida qilib beramiz. Soni 6 dona. Yoshlarini 10 oylik plus minusga olishaveradi. Bunga faqat noyoblar ekanda aka. Xudo xolasa, bo'ylari 80 plus minusga olishsin bularni. Yeb ichar salomatlik zo'r. Yem yalab turgan qo'zilar bular. Shirasi yaxshi, oriq qo'zi emas. Bundan keyin katta qo'chqarimiz bor, ko'kimiz bor, ha? Ha, ularni ham chiqarib beramiz. Ularni ham ko'rsatamiz, videoda oxirigacha ko'rib turing akalar. Shoshiladigan emas. Hozir u dekorativlar endi chiqadi. Bo'ldi aka. Buni qancha deymiz mana 6 tasiga? Bo'ladigan narxini aytay, 6 tasini olsa 5 million 300 mingdan berishsin. 5 million 300 ming so'mdan. Dastavka ichida aka. Dastavkasi ichida Toshkentgacha besplatni ketaveradi. Endi aka, xayri bor, barakasi bor aka. 6 tasini olsa 5 million 300 mingdan. O'tamiz ham telefon qilsa? Mayli, ozgina xayrga sunnatga o'tib beramiz, telefon qilishaversin. Bo'ldi. 6 tasini olsa xayri bor. Hurmatli tomoshabinlar, mana aka, misol uchun mana shu qo'yni o'zingiz oddiy misol bozorga chiqib yurgan obunachilarimiz bilishadi. Mana shu qo'yning narxini so'rasangiz, bozorda endi qimmatroq aytiladi, 6 million so'm kam bor deyiladi. Mana bu internetda akalar yopishtirib, bular savdosini aytiladi, ozmas savdosini qilib oling deyilyapti mana buni ham. Xohlasa tepasiga kelib, realni ko'z bilan ham ko'rib oling yoki masofadan turib menga jo'nat olib qo'ying. Bozorda bunaqa qo'ydi chiqib ko'rgan odam biladi narx-navosini. Yo'lida qo'yyapmiz. Olishsa bo'laveradi, dastavkasini qilib beryapmiz. Behijob. Xohlasa akalar, sog'lom garantiyalari bor. Uyda o'tirib zakaz qilasiz, jo'natib yuborishadi akalar. Prosta bu yerda dastavchi akalarimizni jonlari sog' bo'lsin, dastavchi akalarimiz yetkazib berishadi. Bular ham uyda turib sotishadi akalar. O'shaning uchun akalar tepasiga xohlasangiz kelib oling. 5 million 300 ming so'mdan xayri bor, tanlab olishga kelishadi. Telefon qilaverasiz akalar. Keyingi partiyalarimizni ko'ramiz. Dollar rang suyuvchi akalarimizga akalar mana ko'k toylardan biri sog'liq, biri qo'chqar varianti akalar mana. O'tgan safar ham akalar xuddi shunaqa qo'zilarni chiqarib berganmiz sizga. Mana qarang. Jonivorlar. Qaysisi polvoni qo'chqarmi? Mashinasi qo'chqor, Alisher. Buni sog'liq. Nargisi sog'liq. Sog'liq ham yaxshi sog'liq ekan lekin. O'tgan safar ham qo'chqor sog'liqqa juda ko'pchilik ishqiboz bo'lishdi. Yosh ekan lekin. Qo'zi ikkovi ham. Mashina olishsa ham beraveraman. Bu 4 ta sherigi bor. Sherigini ham ko'rsataylik. Aka bunga alohida narxmi, bitta ketadimi? Bitta ham ketaveradi, alohida ham ketaveradi. Bo'ldi. Qo'shimcha. Ikkovini alohida aytaymi ya narxini? Mana akalar. Bu sheriklar, ha? Ular hammasi sog'liq, to'g'lilar. Qarang, bitta qo'chqar bor, hammasi sog'liq. Ha, mana shu ko'k qo'chqor kattaroq. Lekin mana sog'liq juda boshqacha ekan, lekin. Endi buni ichiga qo'shib qo'ydik. U o'zi aslida boshqacha narsa edi. Ichiga qo'shib yubordim men. Bitta ushlang chashini. Mana shu yuzlari ham muzrang ekanda, shu haqiqiy qarashanda rangiga o'xshar ekan mana qarang. Rangiga o'xshamaydi, o'zi arashan qo'zi. Mana. Xo'p, sifat zo'r ekan lekin aka. Ekstrer haqiqiy zo'r ekan. Quloqlari ham butun ekan, ha? Alisher. Xudo xolasa bitta obunachi 6 tasini olishsa mana shu qo'y bonusga ketadi. Hop. Agar o'zini bitta necha oylik atrofida? Bu boshqacha narx beramiz bunday. Oyligi. Bular bir 6 oylik plus minus bo'lsa kerak. Taxminimiz endi shunaqa. 6 oylik atrofida. Yeb ichar salomatligi zo'r aka. Qo'ylar hammasi dikki, sog'lom o'ta. Qancha deymiz aka bunga narxdash? Birortasini qulog'ida eni yo'q, hammasi qulog'i butun qo'zilar. Bo'ldi aka, qancha deymiz mana shu? Qo'chqar ichiga kelsin. 6 tasini olishsa 5 million 300 mingdan berishsin. 5 million 300 ming so'mdan. Ha. Qo'chqar hammasi ketaveradi, ha? 6 tasini aytayapman 5 million 300 mingdan Alisher. Aha. Olishsin mana. Qarang, telefon qilsa kam xayrni qilib beramizmi aka? Ikkita ko'kini olishsa, lekin 11 millionga beraman. Aytaveraman ham. O bitta arashanda olishsa, u puli baland uni ancha. Hammasi bir joyga odam yutar ekanda. 5 million 300 mingdan oznamayli xayrini ham qilib beraman. Xayri sunnatiga o'tib beriladi aka. Baribir o'tib beriladi. Telefon qilavering aka, xudo xolasa, ishqiboz bo'lsa, men mana shu qo'zga o'zim ham ishqiboz bo'ldim, to'g'risi aka. Qarang. Qo'zlar hammasi zo'r. Ertaga bosib qo'ysangiz, buni juda belakan bo'ladi aka. Hop, ishqibozlarga tavsiya qilaman akalar. Mana ham zo'r narsa, Alisher, mana buni ham bir ko'rib qo'yishsin. Ashini ushlagin. Ushlashni ko'rsatgin. Mana akalar. Hammasi ham yaxshi ekan lekin. Qo'zi hammasi mana shu ham o'ta. Ishqiboz bo'lsa tavsiya qilamiz akalar. Bundan keyingi katta qo'chqarimiz bor aka. Bu ham sog'liq-a? Bu ham sog'liq. Bo'ldi aka. Telefon qilaverasiz akalar. Keyingi partiyalarimizni ko'ramiz. Hurmatli tomoshabinlar, mana keyingi partiyamizga hisorini to'xli variantidagi sog'liqlar akalar mana. Pashtinarilar bilan birda, lekin buni narxi juda ham arzon qilib beriladi akalar. Soni nechta buni? To'xli qo'zilar bular. Buni parovdasi boshqa. Bu tojik parovda. Soni? Simjun hammasi soni 12 ta. 12 bosh. Hammasi sog'liq, qo'chqar yo'q. Hammasi bitta cho'ponni qo'ya, ha. Hozir bular 12 ta hammasi sog'liq. 12 bosh akalar. Menimcha 7 oylik atrofida. Yoshlar 7 oylik atrofida.
Buni ko'proq uzoqroq yillar qo'y qilib boqaman degan obunachiga tavsiya qilamiz. Xudo xolasa, erta bahor qo'chqordan yaxshidan qo'shishsa. Yaxshi qo'y qilaman degan akalamizga tavsiya qilaman. Pashta akalar, to'g'risini aytamiz. Qo'zini narxida beraman deyaptilar akalar. To'g'risini aytishlar 3,5 million, 4 millionga yaqin qo'zi ham sotilyapti akalar, birra qo'zi. Lekin mana buni siz olib qo'ysangiz aka yutasiz. Chunki qo'chqoringiz bo'lsa qo'shilaverasiz. Quloqlari ham qarang, but-butun aka hammasiniki. Hammasi bitta cho'ponni qo'y, aytyapman-ku. Xudo xolasa bir kishi olsa maza qilib. Qancha bunlar? Qancha qo'yamiz aka? Kelishtirib ayting. Kelishtirib aytaymi? 4 million 200 mingdan kami bor. Ketdi, telefon qilishaversin-da. Telefon qilishsin. Bo'ldi aka. 4 million 200 ming so'mdan kam xayri bor akalar. Chiroyli qilib o'tib beraman, dastavka qilib beramiz. Yashang. Hurmatli tomoshabinlar, mana akalar 4 million 200 ming so'mdan mana arzimagan to'g'risini aytganda qo'zi ham akalar 3,5 million, 4 millionga yaqin bo'lyapti. Mana bir qo'zni bo'lyapti hozir. Ishqiboz bo'lsa aloqaga chiqaverasiz akalar. Hop, bundan keyingi partiyamizga bitta katta qo'chqorimiz bor. Shuni ko'r, agar ash qo'chqor bilan birga olib qo'ysa, o'ziga o'zi ishlayveradi. Yo'q, qo'chqor katta u. Endi bu yildan keyinga u ham kattarib turadi, bular ham kattaradi lekin. Bo'ldi, keyingi partiyamizni ko'ramiz. Mana akalar, qo'chqorda oldi nima deyapti akalar? Mashalloh. Tushga baho berib akalar. Juda ham suyak katta qo'chqor akalar. Endi urug'likka qo'shgan akalar, mana shu qo'chqorlar endi aytmasa, endi bilmadim. Hop. Buni qanaqa ma'lumotlar aka? Ma'lumot Arashan liniyasi bor. Telefon qilishsa, to'liq ma'lumotini beraveramiz. Urug'likka, xudo xolasa qo'chqor ertaroq sotuvga chiqardik. Hop, qarang. Birinchi o'rinda qo'chqorda o'zim ma'lumotini berib o'tib ketaman. Mana akalar, kallaga bonuslarga e'tibor bering akalar. Kallasi ham katta kalla, bo'ynlar uzunligini ko'ring. Keyin mana bu tosh sohasiga tushamiz akalar. Mana oldini bir qarichini ko'ring aka. Mana. Mana qarichi yo'qolib qolyapti mana oldida. Mana toshini oralar kengligini ham ko'ring. Lekin mana bu mana bunday tushganimizda endi mana kassiyat ko'ring aka, kassiyat. Baquvvatligini. Mana akalar, qo'chqor sizga. Dumbasi razini bitta ko'rsating, uzunligini ko'ring aka. Nima razri? Mana akalar. Shpagatlarni ko'ring. O'lchab ham beramiz hozir, Alisher. Bo'yiga meter tashlangchi. Jonivor. Tishini ochingchi. Tishi mana yaqinda 4 tishga chiqdi qo'chqor. Bo'l, 4 tishga. Yaqinda chiqqan. To'g'rilang oyog'ini. Qo'yda yurgan o'zi bu qo'chqor, Alisher. Ha, qo'yda ichida yurgan. Salkam metr. Pashti metr desa ham bo'ladi akalar. Uzunligini ham ko'rsatib qo'ying. Bu tomoni ham ozgina ekan metr. 99-98 atrofida ekanda, aka. Qo'ydi zo'rlari bo'lsa, qo'shsin olib, xudo xolasa yaxshi bola beradi. Buni nima deymiz endi narxini? Narxi arzon emas. Aha. Bu oldinroq Qirg'iziston ochiqligida bitta tanishga kelgan. Ha. Katta pulga kelgan bu qo'chqor. Ha. Biz unaqa katta pulga qo'ymaymiz. 2000 dollar berishsa, O'zbekiston bilan olib borib beramiz, Alisher. Kam bor-a? Mayli, xayriga o'tib beramiz. Beramiz. Bitta qo'yib beringchi o'zini. Mana. Xudo xolasa akalar, ishqibozi bo'lsa, mana ishlashlari zo'r, lekin qo'chqorda turishini ko'ring. Uzoqroqdan olib beryapti. Mana bu tomondan bitta qo'yib beringchi, aka, bitta yurishini ko'raylikchi. Mashina sakravermasin deyapman. Mana akalar. Ajjanavar. Mashalloh. Ehtiyot bo'lamiz, lekin juda vesiga nisbatan vesi og'ir, harakati yengil qo'chqor ekanda. Ha, o'zini xotirjam zo'r. Harakat zo'r ekan haqiqatdan ega. Akalar tavsiya qilaman, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Pastda raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Liniyalar haqida ma'lumot telefon qilishsa beraveramiz. Alisher behijolat. Bo'ldi aka. Hop, manzilimiz bir qator eslatib qo'yamiz. Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'ron qishlog'i akalar. Bugungi kun hammangizga xayrli bo'lsin, qilayotgan ishlaringizga, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Keyingi syomkalarimizni ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.